sinfdoshlar, men bir murojaat bilan kelganman. Ilojim yo'qligidan xalq nimasiga murojaat qilmoqchiman. Birinchi navbatda Mirziyoyev Shavkat Mirziyoyevichga. Bir yildan beri biz sarson bo'lib yuribmiz, sargardon bo'lib yuribmiz. Qanaqa tushuntirishimni ham bilmayman. Bormagan joyim, kirmagan eshigim qolmadi. Taqlatmagan joyim qolmadi mana. Ayol boshim bilan yuribman. Erim chegaralar nimasidan nafaqadalar chiqqanlar, ishlab chiqqanlar, nogironlik nimalari bor. O'sha nafaqadan pul yig'ib mashina olmoqchi edik. Lekin bankka borganimizda menga ish haqing yetmaydi degandilar davlat nimasidan. O'shancha biz firmaga murojaat qilgandik. Berga murojaat qilgandik ham katta summa bizga aytishdi. O'sha Toshkent viloyati Chirchiq tumaniga Umid servis avtonomasiga murojaat qilganimizda to'lov qilinglar, 3 oyda mashinalaring chiqib keladi deyishdi. O'shana qilib bizlar ancha nima qilib yurdik, pulimiz yetmadi, to'plab to'landi. Hozirgi nimada 46 million 600 ming to'ladik. 46 million 600 to'lagandan keyin bizga mana shu hamma dokumentlarim qo'limda, cheklarim ham bor, bank to'lovlari bor, shartnomalari bor, hamma narsa bor dokumentim. O'sha dokumentlar bilan men qayerlarga murojaat qilmadim, lekin oxirida bu firma kasotga uchradi. O'zi uchrab bo'lgan ekan o'sha pul, lekin bizga aytishmadi kasotga uchragan. Bizani pulimizni olib, boshqa xalqqa berib jo'natishdi. O'sha pullarni-da olib, bu yerda 3 milliard pul haqida ketyapti. O'sha 3 milliard pul yo'q. O'sha Umid degani, o'zi familiyasi Usmanov Umid Hamidallayichni o'sha kishi bosh direktor bo'lganlar firmaga o'sha kishi qamalib ketdilar. 7 yil 7 oyga. Biz o'rta yerga 60 ta jabrlanuvchi pulsiz qoldik. Bormagan eshigimiz qolmadi, bormagan sudyamiz qolmadi, bormagan notariusimiz qolmadi, bormagan advokatimiz qolmadi. Apellyatsiyaga ham berdik. Apellyatsiya ko'rib chiqildi, lekinlik yo'q dedi. Bu chunki davlat xiyonatiga qo'l urgan, yo'l urgan deb srogini kamaytirmadi ham, chiqormadimiz. Zalogga ham chiqara olmaymiz dedi. Chunki bu yerda 3 milliard haqida pul ketyapti dedi. U 300 ming emas, 200 ming emas, 100 million emas. U 3 milliard. 3 milliard qayerga ketyapti? Bu kishi bitta bo'yiniga aybi olganlari uchun o'zlari 7 yil 7 oy. Nega 6 kishi berdi? Advokati bo'lgan, nimasi bo'lgan, yuristi bo'lgan firmasini, ishchilari bo'lgan, Timur degan, Hayot degan, Malika deganlari bor. Ular hech qanaqa jazo olmadi. Ular yurishibdi, ular yallo qilib yurishibdi. Nima uchun bitta firmani direktori o'z bo'yiniga aybni olib qamalib ketyapti? Nega bular qilib bermayapti? Bu ozbola pul emas-ku, 3 milliard pul qayerga ketadi? Men shu savolimga javob olmoqchiman-ku, iltimos qilib aytaman. Men yig'lashga ham tayyorman. Men bolalarimni rizqini tiyib, uchta farzandimni rizqini tiyib shu pullarni yiqqan edim. Shu erim nafaqada o'tirib, uyda o'tirmasin deb bir taksi qilsinlar deb shunda qilgan edim. Men shu ishga bosh o'rgandim. Bekor o'tirmasinlar. O'zlari mazasi yo'q. Mayli, men bir so'm bo'lsa ham topib kelaman. O'zim 1 million oylik olaman. Shu 1 million deb uyimga jo'nataman, uyimga qilaman, ro'zg'orimga qilaman. Lekin mana shuna qilishdi. Qayerga murojaat qilay? Nima qilay men? Boshim qotdi. Shuning uchun sizdan iltimos, hurmatli yurt boshimiz Shavkat Mirziyoyevich, sizdan iltimos qilaman, bizga chora ko'ring. Shu pullarimizni qaytarib berishga yordam bering. MIFga bordik. MIFga borganimizda aytishdi bizga, hech ham iloji yo'q, buni nomiga ham, shotiga ham puli yo'q dedi. Qaydan topib beramiz? 60 ta jabrlanuvchiga uncha pulni deyishyapti. O'shaning uchun men sizdan iltimos qilib so'rayman, bizani ishimizni bir ko'rib bersangiz, yordam bersangiz. MIFga murojaat, biz ham MIFda MIFga xat tashiymiz, o'sha MIF sizlarga undirib beradi dedi. Lekin MIFga borganimizdan keyin bizga aytishdi-ku, oyiga 1 milliondan tushishi mumkinmi, 500 mingdan tushishi mumkinmi, lekin hozir emas, kutasizlar dedi. Kutasizlar dedi. Biz uni qancha oyda davom etamiz? Uni keyin ikkinchi marta MIFga borganimizdan keyin bizga aytishdi-ki, uni shotida hech qanaqa pul yo'q deyishdi. O'sha pul yo'q, 3 milliard pul yo'q. Qayerga ketganini bilmaydi hech kim. Sudyalar ham bilmaydi, advokatlar ham bilmaydi. Hech kim bilmaydi. O'sha sudlanuvchi Usmanov Umid
Hamidullayevich aytayaptilar, menga 2 oy срок beringlar, meni podzalog bo'lsam chiqarib olinglar shu yerdan, iltimoslardan deb bizaga murojaat qildi. Xo'p, biz apellyatsiya berdik. Apellyatsiyaga ham ish ko'rib chiqamiz. 2 oy davomida apellyatsiya bo'ldi. Lekin sud yana hukm chiqardiki, apellyatsiyaga biz javob bera olmaymiz. Haqqimiz yo'q chiqarishga, chunki bu yerga davlat nimasiga xiyonat bo'lyapti dedi. Biz davlat bo'yicha ish ko'rishimiz kerak dedi. Umid servis avto savdo MCS'ning hozirgi kunda faoliyati tugatilmagan. Shuningdek, MCS tomonidan ma'lum miqdorda transport vositalarini fuqarolarga bo'lib to'lash sharti asosida berilgan bo'lib, ular tomonidan MCS ipoteka bank Chirchiq filialidan hisob raqamiga pul mablag'larini to'lanib kelayotganligi sababli jabrlanuvchilarga jinoyat oqibatda yetkazilgan moddiy zararni Umid servis avto savdo MCS'ning mulk mulkiga hamda Umid servis avto savdo MCS'ningga va yakka tartibdagi tadbirkor Usmonov Umid Hamidullayevichning banklar hisob raqamiga mavjud pul mablag'larini va hisob raqamiga kelib tushgan pul mablag'larini proporsional ravishda undirilsin deb aytishdi. Lekinlik o'sha aytgan pul miqdori nima MIB'da yo'q, bankda ham yo'q. Chunki hisob raqamida hech qanaqa 1 kopeyk puli yo'q o'sha Umid servisni. Hisobida hech qanaqa mashina ham, uy ham, joy ham, pul ham yo'q. 3 milliard pul yo'q bergan. Bu xalqni degani aldagani degani. Bu sudyalarning chiqqan qarori 7 yil 7 oyga biz chiqara olmaymiz. O'sha 7 yil 7 oydan keyin chiqadi deyshti. O'shandan keyin o'zlaring nima qilsalaring qilasizlar deyapti prokurorlar. Biz 7 yil 7 oy kutamizmi? Yo shunaqib yuraveramizmi? Sarson sargardon bo'lib. Hozir yeyishga nonimiz ham yo'q. Yeyishga nonimiz ham yo'q. Kasal ham bo'layapmiz, aptekadan qarz ham bo'layapmiz. O'sha bor pulimda men shunga tikkandimki, uyimga ertaga bir so'm pul kirib kelsin degan miqdorda tikkandim. Davlat bankiga boring. Deyishingiz mumkin, to'g'ri, nima uchun bank orqali qilmading, davlat asosidan qilmading deydi. Lekin men ish haqim yetmagani uchun men o'sha firmaga murojaat qildim. To'g'ri, firmaniki sal qimmatroq, arzonroq foizi bo'lishi mumkin, bankniki foizi kattaroq. Lekinlik uverin bo'lishi mumkin, chunki u davlat qilyapti, a bu yerda firma bo'lyapti. Lekin men ish haqim yetmagani uchun men ilojim yo'qligidan firmaga murojaat qilgandim. O'shanaqa aldanib qoldik bizlar. Qayerga borishimizni, nima qilishimizni bilmay qoldik biz. Hurmat, izzat bilan murojaat qilaman-ku, Shavkat Miromonovich shu ishimizni ko'rib berishingizga, bizani murojaatimizga bir sado bildiring. Nima qilsangiz, bir yordam bersangiz deb murojaat qilyapman sizga. Ilojim yo'q. Shu yo'lga o'tishimga majbur bo'ldim. Men bormagan eshigim, bormagan joyim qolmadi. Chirchiqqa boraman, kelaman, boraman, kelaman. Yechi marta sudlarga qatnashdim, prokurorlarga bordim, advokatlarga bordim. Opa foydasi yo'q, qamalib ketadi. Ilojingizni ko'ring. Lekin bilmadim, qanaqa pullaringni olishlaringni ular ham aytisha olmayapti bizaga. Точный данный ответ yo'q. Bankda ham puli yo'q, hisobida ham puli yo'q. Kasodga uchrab bo'lgan odam u. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Sizga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilayotgan sababim Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Qaramanos mahallasidan Fayziyeva Aygulning qizi Usipayevadan. 2020 yil 5 mart kuni biz mashinaga to'lov qilganmiz. Umid servis avto savdo korxonasiga 199 shartnoma nomeri bo'yicha. Shartnoma bo'yicha 4 oyda mashina chiqishi kerak bo'lgan. Biz 8 oy mobaynida indamasdan uyda kutdik. Telefon bo'lib bizani Gazokent prokuratura Bo'stonliq tumani Gazokent prokuraturasiga telefon orqali bizani chaqirtirib bo'ldi. Tergov jarayoniga o'zim borib, o'zim savollarga javob berdim. Aslida tergov jarayonida kutinglar, pulingizni 2 oy muddatida olib beramiz degan Gazokentda. Bizga kelgan, bizani ishimiz Gazokentga telefon qilib tergovchidan so'raganimda bizani ishimiz viloyat ishki ishlar Jahongir Erkinovichga o'tganini aytdi. Biz 4 oy yana kutdik, telefon bo'lmadi, hech qanaqa xabarlar bo'lmadi bizga. Biz keyin o'zimiz borishga qaror qildik. Men bilan oyim. Biz bordik Nurafshonga, Nurafshonga ishki ishlarga bordik, tergovchi Jahongir. Biz borganimizda
tergov yurib o'tganini, tergov bitgandan keyin sudga taqdim qilishini aytdi dokumentlarini. Biz yana kutishni boshladik. Ya'ni 2 oy mobaynida kutdik biz. Dekabrni kecha kutdik. Dekabrning 7-sida 7-sida uje o'sha ayblanuvchi Umid Usmanov Umid Hamidullayevichni qamalganini eshitdik. Undan keyin sud boshlandi. Biz sud mana sudga va yana ichki ishlar tergovchisi Jahongir Erkinovichga qonun bo'yicha ishlarni ko'rib chiqmaganligini qonun jarayoni tergov jarayonida xatolik etganini men sizdan o'sha ishlarni yana qayta ko'rib chiqishingizni iltimos qilaman. Chunki Umid servis avtosavdo xonasida 6 ta odam ishlagan. Faqat bitta hozir direktori qamalgani, faqat bitta direktorni o'zi qamalgan. Na buxgalteri bor, yuristi bor, boshqa yana 3 ta ishchilari bor, ular qamalmagan. Na so'ro, na savol javob keldi tergov jarayonida. Na sudda sudga qatnashdi ular. Bitta hozir men o'ylashim bo'yicha katta korrupsiya jarayon ketyapti. Men birinchi частный korxonaga emas, men davlatdan olmoqchi bo'ldim mashinani. Xalq bankiga borganimda sizni oyligingiz yetmaydi, eng kam oyligingiz 2.900.000 bo'lishi kerak dedi. Mani oyligim, men o'zim skorida ishlayman, shoshilinch yordamda ishlayman, felcherman. Mani oyligim 1.200.000. Mendan boshqa uyda hech kim davlat ishida ishlamaydi. Uyda faqat boquvchilardan men. O'sha sababli biz davlatdan mashina ololmadik. Shuning uchun biz chastiga topshiruvdik. Endi mana 1.5 yil mobaynida bizni kutyapmiz. Na pulimiz bor, na mashinamiz bor. Hech kim bizning ishimizni ko'rmayapti. Ko'rganda ham mana korrupsiya bo'yicha tergov jarayonida, mana tergov jarayonida bu yerda Usmanov Umidni firibgarlik yo'q deb zaklyuchenyasida firibgarlik yo'q deb chiqazib berdi. Agar firibgarlik yo'q bo'lsa nega mana bizni mashinaga pul topshirganmiz 2020 yil mart 5-ida pul topshirgan bo'lsak, u 6 oy oldin уже kasodga uchrab bo'lgan kompaniya bo'lgan. Kasodga uchrab bo'lgandan keyin 60 ta odamdan to'lov olgan. To'lov olganda ham psixologik odamlarni aldash yo'lida pul olgan. Ishchilari na buxgalteri hozir javobgarlikka tortildi, na boshqa ishchilari, yuristlari ham javobgarlikka tortilgani yo'q, na savol javob tergov jarayoniga ham borgani yo'q. Nima uchun? Sabab nima? Mana davlat ishchisi, davlat tergovchisi nimaga chaqirmaydi? Bu yerda bitta odam javobga berishi kerak emas, masalan. Hamma odam javob berishi kerak. Nimaga javob bermagan shuga? Nega chaqirtirilmagan? Nega zaklyuchenyasida firibgar, hech qanaqa firibgarlik yo'q degan zaklyuchenya chiqazib berib o'tiribdi davlat ishchisi? Biz hozir hammamiz to'g'risini aytganda, pulga zarur, pulga zor odamlarmiz. To'g'risini aytganda, prezidentimiz oddiy xalqni bizani mensinmayapti. Davlat ishchilari ham bizani oddiy xalq deb mensinmasdan, mana nimaga o'tgan? Majburiy ijroga o'tgan ish. Majburiy ijroga borib men ko'rishganimda bittagina mashina bor. Men sizlarga qattan pul topib beraman, qattan pul undirib beraman dedi. Na pul undirishni boshlagan, na boshqani boshlagan. Sudga borganimizda ham 7 yil 6 oy berdi. O'zini juft haloli Malika degan xotini, o'sha Usmanov Umidni buxgalter bo'lib ishlagan. Nega buxgalter javob bermaydi? Pul qatga ketdi. A biz sud jarayonida so'raganimizda xalqi puli xalqda deyshti. Lekin xalqda hech qanaqa puli yo'q. Bittagina mashina bor, puli olinmagan. Qolgan hamma joydan puli olinib bo'lgan. Bu 3 milliard pul hozir mana obshiy odamlarning puli 3 milliard pul. 3 milliard pulni qatga ketgan, hech kim javob bera olmayapti. Nimaga o'sha yuristini savol javobga tortmaydi? Nega buxgalterini, nega ishchilarini tortmaydi javobgarlikka? O'shunda hamma qatga ketganini chiqib keladi. Nega bizani sudyalar, mana O'zbekistonning sudyalari, nega bizani o'sha mashhur davlat ichki ishlar tergovchilari, nega prokurorlarimiz, nega shunga oddiy xalqni bizga anaqa qilmasdan korrupsiya pul olgani uchun zaklyuchenyada hech qanaqa firibgarlik yo'q deb chiqazib beryapti. Agar firibgarlik yo'q bo'lsa 3 milliard pul qatga ketadi. Prezident Shavkat Miromonovich bizga yordam berasiz degan umiddaman. Sizdan boshqa hech kim bizga yordam bermaydi, chunki men hamma joyga murojaat qilib ko'rdim. Chunki hozir men o'zimni odam insult olgan, oymila asparoz bergan oyog'iga, men uyda boquvchidan bitta o'zim. Chunki men o'sha boshqalarga murojaat qilganim bilan hech qanaqa to'lqi yo'qligini bildim. Men mana 1.5 yil mobaynida men yugurib kelyapman. Mani gapimni hech kim eshitmaydi.
Sanki hiç kim çasnige topşırsın deyip yetmegen deydi devlet işçiler. Ulanın vazifesi mazmı? Ben katke topşıramam. Ulanın vazifesi tergiyo jarayanı deyem, pundur jarayanı deyem. Ulanın vazifesi, mani oyligim devlette maşını alışki yetmegen uçun, man çasnige topşırıyam ben. Mani devletke mani, şuna kabzanı Uzbekistan'da konu, şaraitli yaratılsın, man devlette olamam. Davlat menga Xalqbank san oyligi yetmaydi. Eng kam oylik 2900 bo'lish kerak degan uchun men davlatga topshira olmadim. Men mahalladan spravka olib bordim. Qo'shimcha joylarda ishlaydi, to'la bera oladi degan spravkalar bilan chiqdim bankka. Menga hech qanaqa rezultat bo'lgani yo'q. Men o'shaning uchun chast korxonaga topshirishga majbur bo'ldim. Mana bizani o'sha bizda to'lagan to'lov qilgan pulimizni o'sha ishchilari 6 ta odam o'z oilasini boqib, oylik daromadini o'sa bizani pulimizdan undirganini aytmoqchiman. Chunki davlatda emas, bizani oddiy fuqarolarning pulidan oilasini boqib o'tirgan, lekin savol javobga kelgan kezda ular yo'q bo'lib qoldi. Yuristiga men Akmal degan yuristiga telefon qilganimda, "Men sizni tanimayman, siz kimsiz? Menga to'lov qilmagan, menga telefon qilmang, meni bezovta qilmang" degan javob berishdi. Lekin mana shu shartnoma bo'yicha, mana 199-nomer bo'yicha shartnoma bo'yicha edi. Mana shunda o'shalarni yuristlarning podpislari turibdi. Bizga pul topshirganda lichni psixologiki aldov yo'lida bizdan pul oldi. Men uni isbotlab bera olaman. Ne to'lka bizdan Farg'ona, Qashqadaryo 65 ta odam bor. Hamma odamlar viloyatlardan, hamma joyda ochilgan bular 3 milliard pul qatki ketganini na sudya, na tergovchi bizga isbotlab bera olmadi. Qatki ketganligini aytib bera olmadi. Bizda men suddan ham ko'nglim to'lgani yo'q, tergov jarayonidan ham ko'nglim to'lgani yo'q. Qaysi qonun bo'yicha firibgar odamni firibgar mas qilib chiqazib berdi? Mani ota-onamni shuncha yildan bir tiyinlab yiqqan pulini hozir kimdir yeb ketyapti-da shu narsani. Chunki mani adamam, oyimam davlat ishida ishlamaydi. Adam shu pullar orqasidan hozir insult olib uyda yotibdi-lar. Oyog'im onamni oyog'ini osteoporoz bergan. Hozir hech qayerga yurishga ham bo'lmaydi, ish nima qilib bo'lmaydi. Mani bitta topgan oyligim hech nimaga yetmaydi. Menga oyim lecheniyasi uchun shu pulni juda ham zarur menga. Boshliqlarga, qanaqadir rahbarlarga borsang, mana davlat rahbarlariga borsang, mensimaydi, oddiy fuqaro deb mensimaydi bizani. Shuning uchun men sizdan umidim juda ham katta, prezidentimiz Shavkat Miramanovich men sizdan iltimos qilgan holda oldinroq rahmat aytaman, shu pulimni olib berishingizni so'rayman.